Salom, raislarim. Ikkinchi qismimizda ikkita Redmi bo'ladi. Birinchi va ikkinchi o'ringa bittadan Redmi beraman, uchinchi o'ringa 100 dollar beraman. Shahzod, Zuhriddin, Meka, Anvar. Пешком, mashinalar ishlatilmaydi. Toshkent City Parkka borib, Samovar restoranidan bitta somsa olib kelib beringlar. Zuhriddin bilan hozir cross qilyapmiz. Hello. Nima deyapsan? Magic Cityga somsa chiqarib yubora olasizmi? Задание ochildi. Och. Всё, tabriklayman. Ma, somsa. Tamam, keldim o'shalar. Va. Allanibmanda. Ya, короче. Siz samokatchisiz ya. Qatnashmadi, qo'yaverdim bilan. Molda yugurdim bilan. Agar shu videorolik sizlarga yoqqan bo'lsa, endi sizlardan faqatgina 20 mingta like so'rayman. Shu videorolik ostiga like bosasiz va do'stlaringizni отметка qilib, do'stlaringizga ham jo'natib qo'yasiz. Sizlar bilan Raisboy bo'ldi. Davom etamiz.